O, mana Balu keldi. Ol o'rtoq. Ol Beshtasini o'rtoq. tushirib bo'lganingizdan keyin menga Voy. telefon qiling, o'rtoqlarim bilan edim. Chalg'iga ham yutkazadi, lekin aytib qo'yay. Bo'pti. Xo'p. Voy. Iya, qolmabdi-yu. Oling, boshini oling, bosh bo'lib yurasiz. Chalg'ish kerak emas edi, og'ayni. Men boshini yemayman-da. Ol, ol, shirin bo'ladi. Yo'q. E? Ey, nima bo'ldi? Badriddin. Tinchlikmi? Sizlar bemalol yeb turinglar. Men hozir. Ey! Bitta baliqga xafa bo'ldimi hozir? Yeb turur, hozir kelaman. Ey! Voy, shunda ovqatni, ya? Ey! Menga qara o'rtoq. Bitta baliqqa xafa bo'lsanmi? Hozir boshqasini ettirib yuboramiz o'rtoq. Qo'ysangchi. Baliq emas o'rtoq. A unda nimaga? Bolaligimda otam uyga baliq olib kelardilar. Hammamiz talashib, tortishib yerdik. Oxirida bitta bosh qolib ketardi baliqni. Otam o'shanda baliqni eng shirin joyi boshi bo'ladi degandilar. Otam bizni aldagan ekanlar. Baliqni boshida go'sht bo'lmas ekan, o'rtoq. Jasorat nima bilasanmi? O'z nafsini tiyib, farzandini to'ydirgan otadir. Otalar shunaqa bo'ladi. Kel.